Vilayatlar içinde mulki amniyat Buxorodur. Ki bahri rahmat içra gavhari kımmat Buxorodur. Şarifu ham latifu afzali mulkat Buxorodur. Kita yavmul ceza be nuksu be afat Buxorodur. Çaraki kan ilmu takviyu taat Buxorodur. Buxoro. Ey dono karvonboshi, olis safarga otlangan ko'rinasiz. Qay manzilga yo'l oldingiz? Misr va Shom, Yaman Xotandan o'tib, yangi manzillar sari otlandik. Aytishlaricha, shu yaqinda savdogarlar shahri, ilmu irfon maskani, butun dunyoda Qubbatul Islom deb nom taratgan shahar bor ekan. Siz bu shahar haqida eshitganmisiz? Siz ta'rif va tavsif etgan shaharni Buxoro deydilar. Ey dono karvonboshi, 7 iqlimga mashhur payg'ambar nazar qilgan bu muqaddas go'sha mening ona shahrim Buxoroga xush kelibsiz, ey niyati pok inson. Unday bo'lsa, bizga bu qadim shahar mo'jizalari haqida so'zlab bering. Bajonidil, aziz mehmon. Qani, marhabo. Bo'yla charx shahzodasi chekdi raqam. Ochdi yuz olam yana mulki adam. Topdi shon ul pokiza gulshan aro. Fohira husni jahon ambar saro. Ham bu miskat mis shahar sharq gavhari. Ham tafakkur ham ilmning sarvari. Boshida burjlar erur parvonalar. Shaniga tahsin o'qir sayyoralar. Muazzam karvonlar chiqdilar yo'lga. Dil-dilga tutashdi, ko'ngil-ko'ngilga. Yana chiroy ochdi sharif Buxoro. Do'st tashrifi yurtni to'ldirdi nurga. Bashar bunyod etdi yangi bir davron. Chin yurtidan yo'lga chiqqanda karvon. People start the new century. Once a created caravan road starting from China. Thank you.
ajib kuy navolar taraldi elga Hind yurtidan karvon chiqqanda yo'lga Unique music amazed people Once a caravan began moving from India Dilga aram yetti, ishq navosidan, do'st tashrif etganda, Rim o'lkasidan. It was so peaceful in hearts once there was a visitor from Europe. Dunyo mo'jizasin ayladi bayon ehromlar yurtidan kelganda karvon It magic of the world became known there was a caravan from Egypt Thank you.
sururlarga to'ldi. El ulus ko'ngli raqsga tushganda Forsning go'zali. People were amazed so much once there was a caravan from Persian. Turk go'zali sozin qo'lga olgan on mehrla nur sochdi siruza osmon. The blue sky spread its rays once a song started to play by Turkish beauty. Asrlar qardan yangraydi nido. Ajdodlar merosi dilga erur jo. Bugun farzandlaring qalbida surur. Yurt uzra taralgay ilohiy bir nur. Bir-bir raqam etdim ulug' tarixin, buyuk ipak yo'li berdi ta'rifin. Bugun shahrim uzra yana bir bayram. Elatlar, millatlar bunda erurjam. Xush ko'rdik azizlar, aylang marhabo. Sizga quchoq ochgay sharif Buxoro. Bu yurtda ulg'aydi e'tiqod, iymon, dunyoni zabt etgan ilohiy irfon. Bunda hadis so'ylar qadim rabotlar, iymon ziyosidan nurafshon zotlar. Deymiz yurtga sodiq, dilga tasanno, shukronani sevgan elga tasanno. Bunda har zarrada porlar mo'jiza.
هر گیاه یپراغ ده مقدس حکمت جمله عالم ارا ارور آوازه عزیز تپراغدن یرلگن نیمت میخرو آقبت که ایگیز بستان بو معتبر توران بو اوزبیکستان بو دارباز بویند آسقلق تمارده فقط بر کلام بتلگن موازنت بو حیاتنین گراوه در بشرت دارباز آسمانگه قرب یرسه مقرر یلدن آزده یرگه قرب یرسه باشه ایلنب کزی تنده اکلسه هم فلاکت فقط توغرگی قرب یرماق موازنتنه تامن لیده کویلر با این دارباز قلدگی لنگر ارور بر اوچیده شادلیک ترانلره اکینچی اوچیده غم اندوه آهنگلره برقرار مقام مورو نهر خلقلرنین مشترک درده بیوک استرابه حضرت انسان قلبده کچدگن یکسک تویغولر سلسلسه در این پایده امسلی کورلمگن موسیقی آبیده Ұлуғ мәдәният мейвасы хамдыр ки, біз ата-бабаларымыз яраткен, бұ ва шу сингара мүджизалар білен чексіз ифтихар етамыз. Мауру-нахр халқы бір емес, икки емес, етті жахан ұршыны көрген халқ бұ. Оны кімлер таламады? Har bir talonchi qo'lidagi nonidan oldin kitobini ichib turgan suvidan avval tamburini boshidagi do'ppisi qolib qalamini tortib olishga harakat qildi. Nega? Chunki bu xalqning buyukligi muqarrar uning ma'naviyatida edi. Binobarin Hozir e'tiboringizga havola etilajak kuy ana shu yuksak ma'naviyat mahsuli balki uning bitta naqshinkor ustunidir. Ma'naviyat ayvonida 6 ustun, 6 toq. Bu buzruk, bu rost, bu navo, dugoh, segoh va iroq 18 ming olam aro 5 quvvat bo'lsa agar bu 6-chi quvvat erur kashf etilmagan biroq Buxoroning shashmaqomi shunday buyuk haykaldir komil inson andozasi zeb berilgan sayqaldir Oh.
شود نصیبی من